Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. O'zbekiston tarixi telekanalda yana aslida qanday ko'rsatuvi? Biz qadim va yaqin tariximizning eng haqqoniy aksini ko'rish. Bu borada bahsli va munozarali jarayonlarni birgalikda muhokama qilishni maqsad qilganmiz. Demak, ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Bugun rivojlangan mamlakatlar rivoji aynan shu soha taraqqiyotiga bevosita bog'liq desak xato bo'lmaydi. Bu ham bo'lsa turizm. Xo'sh, turizm tarixi u qachon, qayerdan boshlandi va bugungi istiqbollari qanday? Mamlakatimizning turizm salohiyatining bugungi erishilayotgan bu sohada erishilayotgan natijalarchi. Bugun mana shular haqida suhbatlashish uchun studiyamizga bir guruh mutaxassis olimlarimizni taklif etganmiz. Assalomu alaykum, studiyamizga xush kelibsiz. Dastavval barcha sohaning tarixi bo'lgani singari aynan turizm haqida, sayyohlik haqida so'z borganda ha, uning ham tarixi bor. Bu turizm tushunchasi va turizmning har bir davlatga ta'siri, iqtisodiyotiga, taraqqiyotiga ta'siri masalasi aslida qayerdan kelib chiqdi? Mana biz endi rivojlangan davlatlarda biz turizmning har bir mamlakat xalq taraqqiyotidagi o'rnini biz yaxshi bilamiz. Butun jahon sayyohlik kompaniyalari uning har bir davlatga keltirayotgan mablag'larini, byudjetdagi ulushini biz tahlillarini ko'rsak, yildan yilga ko'payib ketyapti-da. Lekin buning tarixi bor. O'ylaymanki, muhtaram teletomoshabinlarimizga bu ham qiziq. Dastavval mana shu sohaning rivojlanishi davri tarixi haqida so'z borganda nimalarni aytishimiz mumkin? Marhamat, sizdan boshlasak. Tarixga nazar soladigan bo'lsak, turizm tushunchasi o'zi 19-asrning o'rtalarida kirib kelgan. Uni ma'nosi fransuzchadan olingan bo'lib, tour, ya'ni sayr qilish, sayohat qilish degan ma'nolarni bildiradi. Shu turizm deganda biz eng birinchi o'rinda o'ylaymizki, sayohatchilar bilan birgalikda albatta bu iqtisodiyot va birinchi galda. Birinchi galda albatta ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy hayot biz e'tibor beramiz. Ko'rinib boradi turizm shaklida. O'zi turizmni birinchi rivojlanishida ingliz ruhoniysi Tomas Kuk 1843-yilda temiryo'l orqali temiryo'l sayohligini uyushtirgan. Bu uyushgan tashkilotda birinchi o'rinda ularni maqsadi o'sha turli xil hududlarni geografiyasini, o'sha xalqlarni urf-odatlarini, yashash tarzini, ijtimoiy siyosiy tashabbuslarini, bog'liqlik hudud jihatlarini ko'rmoqchi bo'lgan holda bu tur operatorlik uyushmasini tashkil etgan. Turizmni rivojlantirishda umuman turizmni tarixiga yana keladigan bo'lsak, turizm Gerodot asarlarida 5-asrda yashab o'tgan Gerodot tarix otasi hisoblangan, uning asarlarida shunaqa fikr bildirilib o'tiladiki, turizm avvalambor birinchi o'rinda hunarmandchilik bilan, tadbirkorlik bilan, iqtisodiyot bilan bog'liqligi ko'rsatib o'tiladi. Aynan shu Gerodot otasining tarix asarida keltirilgan massagetlar qabilasida turizm bilan bog'liq bo'lgan madaniy meros bog'liq bo'lgan turli xil hunarmandchilik ko'rinishlarini ko'rishimiz mumkin. Tarixiy manbalarga qaraydigan bo'lsak, masalan, Xitoy manbalari, Xitoy olimlarining O'rta Osiyoni o'sha paytda kuzatgani, shu asosda asarlar yozganini bilamiz. Gerodotni eslayapsiz, O'rta Osiyo o'sha Xorazm hududlariga kelganligi, yozganligi yoki keyingi davrlarda Temuriylar davlatida, Amur Temurda o'sha fransiyalik sayyohning kelganligi, Kleovxaning istaliklari, bular ham qaysidir ma'noda o'sha shu davlatga bo'lgan qiziqish, ko'rish ishtiyoqining ustunligi tufayli, ha? Lekin mana shu sohani qaysidir ma'noda bugungacha tarixiy manbalarning yozilishiga ham sabab bo'lib qolgan. To'g'rimi yo'qmi? Domla marhamat. Siz davom ettiring. Mana shu tarixiy manbalar yozilishida mana o'sha Amur Temurning Temur tuzuklarida nimasi ham yozilishicha mana fikri bor. Mana binosiga uy yozilgan yozuv mana aytilishicha o'sha bizning qudratimizga shubhasi bo'lsa biz qurdirgan imoratlarga bo'lsin. Mana shuning o'zi mana keng ma'noda turizmni va o'sha jamoatchilikni o'sha davrning jamoatchilik nimasini siyosatchilarni yoki o'sha vakillarini o'ziga jalb qilgan desak xato bo'lmaymiz. Chunki sababi Amir Temur saltanati haqida ko'p eshitgan, ko'p nima qilgan, o'sha siz aytib o'tgan o'sha Klavoy xon o'zining
yon daftardagi bitiklarda juda ko'plab ma'lumotlar keladi. O'sha Amir Temur haqida, o'sha mahalliy xalqning turmush tarzi, o'sha Samarqand atrofidagi o'sha hunarmandlarning joylashuv jarayonlari, o'sha sandiqlik yoki o'sha kashtachilik yoki o'sha har bir rastalarning o'sha joylashuv jarayonlarini ham kuzatganligi va bu bozorlarda tarixiy jarayonlarda juda katta o'sha tovar aylana boshlash yoki mol-mulkni o'sha bir-biriga o'sha iqtisodiy jarayonda o'sish jarayonlarini ham kuzatganligini o'zining tarixiy nimalarda ketirib o'tganini aytib o'tishimiz mumkin. Ularning qiziqishiga sababchi bo'lgan ham tinch holatda kelib ketishi. Kerak bo'lsa o'sha kirib kelayotgan sayyohlarga yoki nimalarga siyosatchilarga ham yoki o'sha iqtisodchilarga ham savdogarlarga ham imkoniyatlar yaratilganligini aytib o'tishimiz mumkin. Endi biz tarixga murojaat qilsak, har bir davlatning o'sha tarixidan tortib to bugun ham shunday. Shu davlatga nima uchun qiziqamiz? Har bir davlatning xususiyatlari bor-da. Shunday bir davlatlar borki, faqat tarixi bilan buyuk. Sayyohlar, turizm faqat o'sha davlatning, mamlakatning buyuk tarixini ko'rishga intiladi. Va shunday mamlakatlar borki, faqatgina o'sha eka o'sha atmosferasi, tabiat iqlimi bilan, ha? A bizning mamlakat, bizning hudud azaldan bir tarixga bir nazar tashlaylik. Azaldan nimasi bilan xorijlik sayyohlarni o'ziga jalb qilgan. Bugun biz bilyapmiz, tarixiy inshootlarimiz deymiz. Kerak bo'lsa o'sha hozir yaqindagina Samarqandda o'tkazildi o'sha gastronomik turizm deydi, ya'ni o'zimizga xos milliy taomlar. Shunday mamlakatlar bor, xalqning taomini yeyish uchun ham qiziqadi. Albatta. To'g'rimi yo'q? Albatta. Har bir xalqning o'ziga xos xususiyat bor. Bizning o'lkalar davlatchilikka nafaqat hozir yangi O'zbekiston, umuman tarixga murojaat qilsak, Amir Temur davri, undan avvalgi davrda ko'proq chet el xalqlarini, Xitoy deymiz, boshqa bir hududlardan kelgan sayyohlarni ko'proq nimasi bilan jalb qilgan? Shu savolga qanday javob berishimiz mumkin? Marhamat. O'zbekiston bizning yurtimiz ham ziyorat ham sayohat turizmining ixtisoslashgan hisoblanadi. Bizda o'sha aytib o'tganingizdek gastroturizm ham juda ham rivojlangan hisoblanadi. Mana sentyabr oyida o'tkazdik. O'shanda ham eng ko'p aytilgan fikrlar ko'proq gastroturizmga qadalgan bo'ldi. O'sha tarixga nazar soladigan bo'lsak, Morinaxirda Amir Temur davrida ham sayyohlar juda ko'p kelgan. Aynan nima uchun kelganligiga sabab o'sha gastroturizm bilan ko'proq mashg'ul bo'lgan ekan. Bu Klavixoni Amir Temur hayoti va ijtimoiy saltanat degan asarida shunaqa fikr bildirilgan ekanki, ko'proq sayyohlar o'sha saltanatdagi tartib-qoida, sarishtalik va o'sha gastroturizmga juda ham katta e'tibor berganligini biz kuzatishimiz mumkin. Mana shu gapingizga bitta isbot. Shunday taomlarimiz bor. Milliy taomlarimiz, bu milliy taomlar Yevropaning ayrim taomlariga ta'sir qilgan yoki bo'lmasa milliy taomlar o'sha Yevropaning Fransiya deymiz, Angliya, boshqa chet mamlakatlarining taomlari o'zimizga kirib qolishining tarixini ham biz mutaxassislarimiz bo'yicha mana shu studiyada suhbatlashganimizda bular azaldan mana shunday turizm, sayyohlik o'rtasidagi o'zaro bordi, keldi munosabatlari natijasida mana shunday bir-biriga qorishib ketgan degan fikrlar aytilganda. Shunday misollar, madaniy almashuvlar bo'lganda, to'g'rimi yo'qmi? Azaldan shunday bo'lgan. Marhamat, yana kimda qo'shimcha? Sayyohlarni o'sha qadimdan boshlab, masalan, o'sha turizm sohasini rivojlantirishga, ya'ni mamlakatimizga qiziqishi haqida masalan o'sha savol berib o'tdingiz. Demak, qadimdan e'tibor beradigan bo'lsak, mamlakatimiz Buyuk Ipak yo'li markazida joylashgan hudud hisoblanganda, mana Buyuk Ipak yo'li masalan o'tgan. Endi demak, qadimdan Xitoy masalan Farg'onani otlariga qiziqqan. Samoviy otlar degan tarixda aytiladi Xitoy manbalarida. Qang davlati masalan o'sha davrda. Demak, bu masalan o'sha sayyoh elchilarni faqat qadimdan boshlab yurtimiz hududiga qiziqishi, masalan o'sha qadimdan boshlangan bo'lsa, o'rta asrlarda masalan o'sha Klavixoni masalan o'sha kelishi, Amir Temurni o'sib bog'lariga masalan o'sha ta'rif berishi, har bitta masalan asarda berib o'tilgan, har bitta bog'iga ta'rif berib o'tyapti Klaviha o'zini, masalan Klavixoni kundaliklari asarida. Undan tashqari, masalan O'zbekistonga masalan o'sha sayyohlarni kelishi asosan birinchi o'rinda bizni xalqimizni mehmondo'stligi. Bir marta O'zbekistonga kelgan sayyoh yana qaytib kelishni xohlaydi. Bu masalan o'sha qadimda ham, o'rta asrlarda ham kuzatilgan. Ha, demak, bizni masalan o'sha hunarmandchilik mahsulotlarimiz, asosan o'sha gilamdo'zlik, kashtachilik, hunarmandchilikda hamma sohasi bugungi kunda mana O'zbekiston Respublikasida rivojlanyapti. Demak, bularga sayyohlarni e'tibori juda ham qaratilgan. Kerak bo'lsa hududlarimizdan masalan o'sha oilaviy, masalan o'sha sayyohlar kelib,
o'sha bizni joy namozlarimiz, masalan o'sha gilamlarimizni yig'ib, masalan hozirgi kunda masalan Britaniyani, Amerikani muzeylarda saqlanayotgan, masalan o'sha gilamdo'zlik san'at aniq asarlarimiz saqlanyapti. Shunday manbalar, madaniy meros nimalarimiz bor-u, o'z davrida xorijiy mamlakatlarda chiqib ketgan, hozir siz aytayotgandek muzey ko'rgazmalarida turibdi. Ko'rsak faxrlanamiz. Albatta. To'g'rimi yo'qmi? Bunday nimalar ko'p, juda ham ko'p. Turizmning rivojlanishi, mamlakatlardan o'sha sayyohlarning kelishi biz hozir eslaymiz-ku, o'sha agar Kleoha kelmaganda edi, biz Amir Temur tarixiga oid ko'p narsani bilmasdik. Albatta. Bog'lar haqida gapirdingiz. Adashmayotgan bo'lsam, o'sha Amir Temurning 12 ta bog'i deyiladi, ha? O'sha bog'da Amir Temur mehmonlarni qanday kutib olishdan tortib, qanday marosimlar o'tkazishdan tortib, umuman bu hududda yashayotgan xalq etnografiyasi, yashash tarzi, san'ati, madaniyati hammasi bo'yicha ular ma'lumotlar beradi. Bugun ham faqatgina u iqtisodiy taraqqiyotga hissa qo'shib qolmasdan boshqa masalalar ham bor-da, to'g'rimi? Marhamat. Albatta, turizmni tarixi, uni bugungi kundagi salohiyati, albatta tariximizga yana boqamiz. Albatta, shu qadimgi davrda, Amir Temur davrida ham juda ko'p turizmni, sayyohlikni rivojlanishiga o'zlarining hissalarini davlat boshqaruv ishida alohida ahamiyat berganliklarini dalili hisobida biz o'sha hozir eslatib o'tgandek Klavijoni, o'sha ispan sayyohi Klavijoni, bu sayyoh desagan bo'ladi. Ham elchi sifatida, ham sayyoh sifatida o'zini asarlarida, nafaqat u Gerodotning tarix asarlarida, na shu Klavijoni asarlarida, Marco Polo italiyalik sayyohchining asarlarida ham o'sha aynan Markaziy Osiyo, Hindiston, Misr davlatlarida davlatlarning o'ziga xos o'sha sayyohlikka bunday degan tomonlarini, ya'ni xalqning urf-odatlari, uning kelib chiqishi, hududiy geografiyasi, tarixi, o'sha millatning o'sha o'ziga xos bo'lgan an'analari ularni o'ziga xos tortib kelgan. Mana bugungi kungacha ham O'zbekiston, o'sha O'zbekiston O'rta Osiyo hududi, uni orasida o'zbek xalqi o'zini o'ziga xos bo'lgan o'sha an'analari, urf-odatlari, ziyorat turizmi ham juda ham keng rivojlangan. Endi hattoki mana shu o'z Klavijoni yana aytadigan bo'lsak, o'zini Amir Temur saroyiga sayohat degan asarlarda Amir Temur davrida qanchalik o'sha sayohatni, ya'ni ko'proq o'sha sayohatchilarga qanchalik ko'proq ahamiyat berganliklari, mamlakatni bozorlarida karvon saroylarini barpo etish, aynan o'sha kelayotgan mamlakatga kirib kelayotgan va chiqib ketayotgan sayyohlar va o'sha savdogarlarga alohida qo'riqchi yollaganlar. Ularga alohida inson, o'sha odamlarni yollab, mana shu sayyohlik tizimini, savdo tizimi, sotiq tizimini rivojlanishga juda katta ahamiyat berganlar. Yoki aytaylik, Sharafiddin Ali Yazdiy Zafarnoma asarlarida o'sha Amir Temurni 1403-1406 yillar mobaynida Misr, Hindistonga qilgan safarlarda asosan o'sha yerdagi eng chiroyli, eng o'sha nima deydi, o'ziga tortadigan joylarga borib, o'sha yerdagi eng mashhur bo'lgan hunarmandlarni, juda ko'pgina san'at bilan bog'liq bo'lgan insonlarni mamlakatga olib kirishga harakat qilganlar. Sababi mamlakatni shu sayohatchiligini, go'zalligini oshirish, mamlakatni yanada boyitish, mana shu hunarmandchilikni, savdo-sotiq, iqtisodiyotni rivojlanishiga juda katta hissa qo'shganlar. O'zlarini mana shu endi bu biz aytamizki, bilamizki, o'sha davrda chet ellik sayyohlarni eng ko'p ko'p qismi ham, men o'ylaymanki, shu Amir Temur davrida mamlakatda o'sha etilik ko'proq sayyohlik tizimini o'rganishgan. Endi men hozir aytib o'tishim mumkin, bugungi kunda eng men aytaman, o'sha Amir Temurning Xo'ja Ilg'or qishlog'ida ularni yashagan yerlari bor. O'sha tug'ilib o'sgan qishloqlardagi uylari, o'sib o'tgan xonadonlari ochiq osmon ostida saqlanib turibdi. Xuddi shu ana shu muzey uylarini men aytib o'tardim, juda ham o'sha asl holicha saqlanib qolganligi bugungi kunda juda ko'plab o'sha sayyohlarning turizmni aynan mana shu ham ma'naviy, ham moddiy tomondan mamlakatda turizmni rivojlantirishda juda eng ko'p tarmoqlarni rivojlantirishimiz kerak va takomillashtirishimiz kerak. Bunda asosiy shu, men o'ylaymanki, mana shu hozir Xo'ja Ilg'or qishlog'idagi ochiq muzey, yana o'sha aytardimki, mana shunday ko'pgina yodgorliklar, ziyorat turizmi bugungi kunda o'sha hech qachon yo'qolmaydi.
Bu bugünkü kunda o'sha sayyohlik turizmni globallashuvga eng sababchilardan biri hisoblayman. To'g'ri aytasiz. Bugun endi mamlakatlar bor. Shu jumladan bizning mamlakatimiz ham keyingi yillarda aynan bu soha rivojiga juda katta e'tibor qaratilyapti. Davlat siyosati darajasiga ko'tarilyapti, vazirliklar qayta tuzilyapti. Bular hattoki tadbirkorlik sohasida, shu sohada faoliyat ko'rsatayotgan tadbirkorlarga imtiyozli kreditlar berish masalasi. Ya'ni qishloq joylarda turizm qishloqlari tashkil etishga hissa qo'shgan tadbirkorlar, xususiy tadbirkorlarga imtiyozli kreditlar ajratish tizimi yo'lga qo'yilyapti. Ki maqsad nima? Maqsad shu mamlakatni birinchi navbatda tarixini kengayish. Bu ichki turizm bo'ladimi, tashqi turizm bo'ladimi? Sayyohlar oqimini ko'paytirish va natijada iqtisodiyotga sezilarli darajada ta'sir ko'rsatish. Endi biz bilamiz, turizm rivojlansa, iqtisodiyot yana ham o'sadi, tariximiz yana ham targ'ib bo'ladi. Bu narsalarni bilamiz. Xo'sh, endi savol tug'iladi. Bugun biz madomiki dunyoda endi turizm sohasi global bir muhim davlatning bir muhim bir omili bo'g'ini sifatida qaralayotgan ekan, bizning mamlakatda yangi O'zbekistonda bu sohaga bugun qanday e'tibor berilyapti? Umuman biz bugun mavjud imkoniyatlarimizdan to'laqonli foydalana olyapmizmi degan savol turibdi-da. Hozirgi kunda zamonaviy O'zbekiston, yangi O'zbekistonimizda turizm sohasi bo'yicha aytayotganingizda juda ham ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev prezidentlik lavozimiga kirishgan ilk kunlardan boshlab iqtisodiyotni eng kuchli ko'tarib olib chiqadigan va xalq va davlatni iqtisodiy jihatdan ko'tarishga eng katta yordam beradigan sohalardan biri sifatida turizm tilga olinadi. Va ushbu turizmni qanchalik ustuvorligi va muhimligini biz harakatlar strategiyasi deb nomlangan prezident muhtaram prezidentimiz tomonidan e'lon qilingan ilk strategiyada ham ko'rishimiz mumkin. Ushbu strategiya 2017-2021 yillarga belgilangan bo'lib, ushbu strategiyani bandlardan biri to'g'ridan-to'g'ri turizmni rivojlantirish va O'zbekiston hududida ichki va ziyorat turizmini keng miqyosda rivojlantirish hamda tashqaridan keladigan turistlar, ya'ni o'sha sayyohlarga nisbatan bu yerda qulay infrastrukturani va o'sha logistikani yaxshilash masalalari ko'rib chiqiladi. Va bu harakatlar strategiyasi bilan davlatni yoki o'sha davlat rahbarini harakatlar to'xtab qolmaydi va 2018 yilning 3-fevral kunida muhtaram prezidentimizni O'zbekiston Respublikasida turizm salohiyatini yanada rivojlantirish va takomillashtirish to'g'risidagi farmonlari e'lon qilinadi. Ushbu farmonni mantiqiy davomi va uni to'ldiruvchisi sifatida esa 2021 yilning 9-fevral kunida O'zbekiston Respublikasida ichki va ziyorat turizmini rivojlantirish bo'yicha ham prezidentning shaxsan o'zlarining farmonlari e'lon qilinadi. Va ushbu farmondan qisqa vaqt o'tar o'tmas, ya'ni 9-fevraldan keyin ozgina vaqtdan keyin 2021 yilning 6-aprel kunida O'zbekiston Respublikasida turizm, sport va madaniy meros obyektlarida davlat boshqaruvi tizimini takomillashtirish to'g'risidagi prezident farmonlari e'lon qilindi. Bundan ko'rinib turibdiki, davlat rahbari qisqa vaqt ichida 3 ta farmonni bitta soha bo'yicha qabul qilinishi bu sohani davlat va uni iqtisodiyotiga, xalq va jamiyatni iqtisodiy va ijtimoiy jihatdan ko'tarish uchun qanchalik muhim soha ekanligini va bu davlat siyosat darajasiga ko'tarilganligini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, oxirgi 2021 yilning 6-aprel kunidagi turizm, sport va madaniy meros obyektlarida davlat boshqaruv tizimini takomillashtirish to'g'risidagi farmon e'lon qilingandan so'ng biz bilamizki, tez orada turizm vazirligi tuziladi. Va turizm vazirligi tarkibiga 2021 yilgacha madaniyat vazirligi tarkibida bo'lgan madaniy meros agentligi madaniyat vazirligidan olinadi va turizm va sport ishlari vazirligi tarkibiga qo'shiladi. Bundan ham ko'rinib turibdiki, madaniy meros va turizm bir-birimdan nimadir chambarchas bog'liq holda rivojlanishi davlat strategiyasida ko'rib chiqiladi. Va muhtaram prezidentimiz tomonidan e'lon qilingan strategiyaning ikkinchi bosqichi va hozirgi kunda ushbu jarayon boshlangan, ya'ni 2026 yilgacha davom etadigan taraqqiyot strategiyasini ham bandlarining ichida turizm, ichki va ziyorat turizmini rivojlantirish bo'yicha muhim bandlar bor. Endi savol tug'iladi o'z-o'zidan. Turizm xo'p rivojlantirish yaxshi masala, turizm rivojlantirishimiz kerak, ammo u uchun qanaqadir asoslar kerak. Turizm degan bilan yoki sayyohlarni jalb qilishda harakat qilsak, lekin uni biz bu yoqda ma'naviy asosini qila olmasak, madaniy asosini qila olmasak, kelgan sayyohlar nima qiladi? Ular tekin reklama vazifasini bajarib berishadi. Ya'ni kelishadi, O'zbekistondagi holatni ko'rishadi va o'z yurtlariga borib, keyingi keladigan o'nlab, yuzlab turistlarga ular qanaqa ma'lumot berishadi?
Biz ne? Bir yurdaki ictimai halatımız, iqtisodiy halatımız, madaniy miroslarda, turizm bilan bog'liq bo'lgan obyektlarda bu ekoturizm bo'ladimi, madaniy turizm bo'ladimi, ziyorat turizm bo'ladimi? U yerda biz qanaqa sharoit yaratganmiz? Transport yo'llarimiz qay ahvolda? Logistika tizimimiz qay ahvolda? Infrastrukturamiz qay ahvolda? Mana shu narsalarni biz joy-joyiga qo'yib, chiroyli holatda ularga yaxshi servis xizmatlarini taklif qila olsak, ular bizni yurtga kelib sayohat qilib ketganlardan so'ng o'zlarini yurtlariga borganda vatandoshlariga biz uchun tekin reklama qilish vazifasini bajarib berishadi. Ya'ni bitta kelib ketgan sayyohning orqasida o'nlab yuzlab sayyohlar kelishi mumkin. Agarda biz yuqori sanab o'tgan holatlarni vaqtida kerakli muddat qisqa muddatlar ichida hal qila olmasak va kelgan sayyohlar ijobiy ta'sirotni qaytib ketmaydigan bo'lsa bu bitta sayyohni bizdan noto'g'ri fikrda ketishi kelajakda keladigan o'nlab yuzlab sayyohlarni kelmasligiga sabab bo'lib qolishi mumkin. To'g'ri aytyapsiz. Juda ham o'rinli fikr. Chunki sharoit imkoniyat bo'lmagan hududda, joyda u turizm, sayyohlik haqida gapirmasa ham bo'ladi. Shunday, to'g'ri. Chunki o'zimiz ham mana chet xorij safarlariga borganimizda shu narsaga e'tibor beramizki, birinchidan logistik tizim sharoitlar, infratuzilma, servis xizmatlari, transport masalalari, mehmonxona va hokazo hokazo. E'tibor beraman. Bular bo'lmasa ekan, buni hattoki ichki turizm xalqimizni ham jalb etishning imkoni yo'q. Xuddi shunaqa. Yana bir jihat borda, meni o'ylantiradi. Shuncha ishlar qilinyapti. Prezidentning 3 ta farmoni aynan bitta sohaga qaratilgan farmon chiqyapti. Maqsadlar ulug'. Bu ishlar natija ko'rsatyapti sekin-sekin, lekin bu yerda ichki turizm degan tushuncha bor. Mana misol uchun mamlakatimizda agar adashmayotgan bo'lsam 60 dan ziyod muzeylar bor, bittagina soha muzeylar. Lekin hozir biz ko'chadan, oilalardan, muhtaram bizni ko'rib turgan teletomoshabinlarimizdan so'raydigan bo'lsak, biz avvalo o'zimizga savol beraylik, biz Buxoroning qadamjolarini ko'ra oldikmi? Biz Samarqandni shuncha buyuk dunyoga mashhur joylarini biz o'zimiz borib ko'ra oldikmi? Sharsabzda eslayapsiz. Amir Temur tug'ilib o'sgan Yakkabog'da eslayapsiz, ha? Bularni biz o'zimiz ko'rib oldikmi? Farzandlarimiz qay darajada mana shu ruhda tarbiya olyapti degan bir masala bor-da. O'zbekistonimizda hozir aytib o'tdingiz, o'sha ichki turizmni rivojlantirish. Avvalambor ichki turizmni rivojlantirish uchun birinchi o'rinda nima kerak? O'sha o'zbek xalqiga iqtisod pul kerak birinchi o'rinda. Prezidentimizani 2017 yil 3-oktyabrda turizmni chora tadbirlarini rivojlantirish bo'yicha yig'ilish qilganlarida shu fikrni bildirdilarki, birinchi o'rinda logistikani, transport infratuzilmasini rivojlantirish kerak va tashqi xalqaro turizmdan ko'ra ichki turizmni rivojlantirish kerak. Bu uchun qanaqa hukumatimiz tomonidan ko'p imkoniyatlar berildi. Birinchisi temiryo'l poyezdlarimizga o'sha mavsum payt, ayniqsa o'sha mart oylarida imtiyozlar berildi. 50%li foizli chegirmalar berildi. Bu albatta odamlarni o'sha o'zbek xalqini o'zidan o'zi o'sha puliga qarab, men boray, shuni onamni olib boray, yoki singlimni olib boray, yaqin oilamni olib boray degan tushunchalar paydo bo'ldi. Va o'ylaymanki, shu 5 yil ichida ko'rmagan shaharlarimizni, mayli chet bo'lmasin, o'zimiz yurtimizni ko'p millatdoshlarimiz, xalqimiz ko'rib keldi va o'ttagi imkoniyatlarni, ma'lumotlarga ega bo'lib keldi. Mana men arab davlatlarida bo'lganman. Bu yerda borib tarjimon orqali suhbatlashsangiz, O'zbekiston desangiz alohida mavzu. Samarqand, Buxoro, qadimiy shaharlarimizda, lekin Imom al-Buxoriy hazratlarining nomini eshitsa, sizgacha sizga boshqacha hurmatda ko'rsatgan. Men shaxsan guvoh bo'lganman bunga. Bizda endi savol tug'ilyapti. Samarqanddagi o'sha Payariq tumanidagi Hazrat Imom Buxoriy jami o'sha majmuasi bugun tubdan qayta qurilyapti prezidentimiz tashabbusi bilan. Nihoyatda bu madaniyat, ma'rifat markaziga aylantirilyapti. Endi biz uni ko'rmasdan xorijda Fransiyani, Angliyani, Lur muzeyini ko'rishni istayotgan bizda fuqarolar ham bor. Albatta ularni biz hech qachon ishlarini noto'g'ri demaymiz, lekin bizning hududdagi buyuk ilm-fan dunyo sivilizatsiyasiga bir beqiyos hissa qo'shgan ajdodlarimizning bir abadiy qo'nim topgan hududlarini biz borib ko'rmasdan turib boshqa bir chet davlatlarga borib ko'rishni orzu qilayotganlar ham bor. Domla, noto'g'rimi yo? To'g'rimi? Men o'zim ham mana birinchi ilk bor 10 yoshimda
o'sha Amir Temur Bibi xonim anaqasini ko'rganimda qandaydir his-hayajon bo'lganda. Eshitganman, nima qilganman, o'sha borib hattoki o'sha nimalarini ushlab ko'rib, odam bilan endi birga borganmiz. Tanishtirgan, boshqa qilgan. Chunki shu vatan tuyg'usini bizga aytmaydi-ku, Ostonadan boshlanadi deb. Buni singdirish uchun yoshlarni o'sha boya siz aytgan o'sha mablag' bilan mana o'sha kanikullarda, boshqa anaqalarda prezidentimiz qarori bilan aytgan jarayonlarda mana shu yo'l kiralarining o'sha yo'l chiptalarining past holda keltirishgan 50% tushirilishi mana shu jarayonni yoshlarga tarixga bo'lgan imtiyozni oshirishi mumkin. Men ba'zan mablag'ga borib taqatadi-da, ko'p masala mablag' deymiz. Bizlar ham o'sha suhbatlarda yurtdoshlarimiz mablag' bo'lsa borardik, aylanardik deydi. Ko'p jihatdan mablag'ga borib taqalmagan holatlari ham bor. Oliy ta'lim maskanlarida asosan shu hozir siz aytib o'tgandek, talabalarimizni aynan majburlab muzeylarga. Ko'rasizmi? Haligacha biz majburlaymiz. Majburlab, dars soatlarimizda ko'proq o'sha talabalarimizni shu bugun sizlar bilan albatta shu ziyorat darsimizni olib boramiz, muzey da amaliyot darsini o'tamiz, bolalarimizni shu aynan shu amaliyot darslarimizda muzeylarga sayohatni uyushtirishga harakat qilamiz. Qiziqish bormi? Qiziqish bor. Ba'zida ba'zi hollarda ular darsdan ko'ra amaliyotni xush ko'rishadi, lekin ular biz mana shu birgalikda, mana shu birgalikda o'sha birta guruh talabalari birgalikda dars jarayonidan darsdan chiqib o'sha aylan muzeylarga borib o'sha yerda amaliyot darslarini o'tib kelishni xush ko'rishadi albatta. Ko'p muzeylarimiz ko'p bugungi kunda o'sha ma'naviyatimizni, merosimizni, qadriyatlarimizni boyitadigan, qadriyatlarimiz bilan bizni umuman ongimizni boyitadigan muzeylar juda ko'p. Xalqimizga bo'lgan asosan muzeylar shunday narsaki, o'sha muzeydagi ko'rayotgan eksponatlarimiz tarixning ko'zgusida ko'zgusi. O'sha yerda ko'rayotgan aniq shu o'rganayotgan narsani o'z ko'zingiz bilan ko'rasiz. O'sha qadimgi xalqlarimizdan qolgan yodgorliklar, aytaylik bir o'shani ko'rib, biz aynan ko'zimiz bilan aytaylik o'quvchilarimizda, talabalarimizda faxr tuyg'usi uyg'onadi. Vataniga bo'lgan. Muzeydagi eksponatlardan ko'rinib turibdiki, bugungi kunda muzeylarimiz juda rivojlanib ketyapti. Ana oxirgi marta mana O'zbekiston tarixi muzeyiga tashrif buyurdik. Yangi o'sha innovatsiya texnologiyalarini qo'llangan holda muzeylarimiz juda rivojlangan. Juda ham chiroyli mana shu nima deydi? Bemalol har qanday insonni qiziqtira oladi. Mana Soyib aka siz bir qancha huquqiy me'yoriy hujjatlar sanab o'tdingiz, prezidentimizning farmonlarini sanab o'tdingiz. Ulardan hammasidan ko'zlangan maqsad turizmni rivojlantirish, tariximizni targ'ib etish, milliy merosimizga, madaniy merosimizga bo'lgan hurmat, e'tiborni shakllantirish, ularni asrab avaylash juda ko'p maqsad yotibdi-da bu yerda. Lekin hukumat, davlat miqyosida, siyosat nuqtai nazaridan bu ishlar bo'lyapti. Xalqimiz, yoshlarimiz bu biz sanab o'tayotgan madaniy merosga, tarixga munosabatini biz shakllantirishimiz kerak. Men o'ylaymanki, mamlakatimizda ko'zlangan maqsad ham shu. Tariximizni yoshlar bilish kerak. Yoshlar bilmasa, chiqayotgan qarorlar, farmoyishlardan ko'zlangan shu yo'nalish bo'yicha. Maqsad shu-ku. Turizmni imkoniy maqsadlardan biri shu orqali iqtisodiyot byudjetga bir ulush qo'shilsa, maqsad targ'ib qilish, targ'ibot masalasi ham turibdi. Mana shu joyda esa biroz bizda bir vatan, siz aytdingiz-ku domda, vatanga bo'lgan muhabbat bir iftixor tuyg'usi yetishmayotganda, nima deysiz? Avvalo hozir mana o'rtada tashlangan fikrlardan xulosa qilib shunaqa fikr bildirishimiz mumkinki, ichki turizmni rivojlanishi haqiqatda hozirgi kunda davlat xohlayotgan darajada emas. Buni bir necha sabablari bor. Bularni eng asosiy sabablaridan biri hozirgi kunda oiladagi ota-onalarni boya yuqorida tilga olinganda iqtisod bilan bog'liq muammolarni atrofida aylanib qolishlik ehtimoli, ya'ni iqtisodni oila ta'minlash maqsadida doimiy ish bilan mashg'ul bo'lishi, buni oqibatida farzandlarga nisbatan berilayotgan tarbiyani ma'lum bir ma'noda oqsayotganligi va eng quyi darajada turganligi, ochiq aytavering. Oqsayotganligi. Boshqa masalalar birinchi o'rinda-da bizda. Mana shu ta'lim tarbiyani urf-odatga nisbatan, qadriyatlarga nisbatan bo'lgan munosabatni bolalarda shakllanmayotganligi yoshligidan va ota-onani e'tiborsizligi va ota-onani nazoratdan chetda qolayotganligi sababli oilalardagi farzandlarni yot g'oyalar yoki o'sha ijtimoiy tarmoqlarga yoki
onlayn virtual o'yinlarga berilib ketayotganligi. Mana muammoning. Va bularni barchasi vaziyatga qarab o'sha bolalarning o'sha muhitda tarbiyalanishi esa keyinchalik o'sha muhitga qaysidir ma'noda zombiga aylanib qolish, o'sha muhitdan chiqib keta olmaslik darajasi o'sha holatga kirib qolishligi o'sha milliy vatanparvarlik yoki qadriyatlarga nisbatan, urf-odatga nisbatan o'sha tarbiyalanib kelayotgan yosh avlodni hurmat darajasi yoki ularga qiziqish darajasini pastligiga sabab bo'lmoqda. Endi o'z-o'zidan savol tug'iladi, xo'p, shunaqa ekan, buni oldin olish uchun nima qilish kerak? Avvalambor birinchi navbatda ota-onalar o'zini oilasi, farzandlariga nisbatan qadriyatlarni, urf-odatlarni o'rgatish birinchi masala bo'lishi kerak. Vaqt ajratish kerak, chunki o'sha farzand kelajakda ota-ona nafaqaga chiqqandan keyin o'shani ham moddiy ham ma'naviy ta'minotchisi bo'ladi. Hozir o'zi farzandga qanaqa muomala qilayotgan bo'lsa, muomala kelajakda o'ziga qaytadi. Bu qaytardi dunyo. Ikkinchi masala o'sha bolalarni ma'naviy hayotga, urf-odatga, qadriyatlarga nisbatan munosabatini yaxshilash va uni ko'tarish, ularni qiziqishini oshirish uchun ikkita yo'nalish juda ham faol ishlash kerak. Birinchi yo'nalish bu ommaviy axborot vositalari, targ'ibot masalasida. Va ikkinchisi ijtimoiy tarmoqlarda ham doimiy ravishda qanaqadir reklamalar va ko'rsatuvlar, qanaqadir bir o'yinlar shaklida bo'lsa-da, tanlovlar shaklida bo'lsa-da, ushbu bolalar qamrab olish jarayonlar bo'lishi kerak. Sababi hozirgi kunda o'sha yot g'oyalar yoki qanaqadir o'yinlar orqali bizni yoshlarimiz katta qismi, katta auditoriya o'shalarni qo'lida qo'pol qilayotganda asl holatda turibdi. Nahotki o'shalar qilgan ishni biz qila olmaymiz. Yoshlarimiz ularni qo'ldan qaytar olish uchun biz harakat qilishimiz kerak. Buning uchun birinchi navbatda ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlari doimiy reklamalar, doimiy targ'ibot ishlar amalga oshirish kerak. Soyib aka, gapingizga ijtimoiy tarmoqlardagi targ'ibotni biz sinab ko'rdik O'zbekiston tarixi telekanalida. Bizda mana muzeylar haqida qisqagina 1 daqiqa, uzog'i 2 daqiqalik reklama ijtimoiy roliklar tayyorladik-da. Va uni ijtimoiy tarmoqlarga qo'yamiz. Doimiy qo'yib boryapmiz. Qani buni kim ko'ryapti? Kim munosabat bildiryapti degan auditoriyaning bir monitoringini biz o'rgandik, tahlil qildik. Asosan ziyoli qatlam. Asosan tarixchilarimiz, ziyolilarimiz munosabat bildiryapti. Jizzax viloyati Zomin tumanidagi Miq qalasi, miloddan avvalgi 6-asr ko'rsatyapmiz. Yoki masa Surxondaryodagi Jarxuton bütün arxeologik manzilgohini va bunday manzilgohlar juda ham ko'p. Hayratlarini kommentariyalarda yozyapti asosan ziyoli qatlam. Lekin yoshlarimiz bu qayer yaxshi ekan yoki yomon ekan degan fikrni prosmotr deymiz, ko'riga kam. Nega shunday degan savol. O'sha targ'ibotda chunki biz bilamizki, Xurshid opa, biz qachonki tariximizni bilsak Registon haqida, Mirzo Ulug'bekning madrasalari haqida, yoki masa o'sha Buxorodagi 7-1 haqida bilsak, keyin u yerga borishga intilamiz. Farzandlarimiz bizdan so'raydi. Hazrat Amir Temur tug'ilgan joyga, u qurdirgan Oqsaroyni men ko'rishim kerak dada yoki oyi desagina, biz bir kunimizni vaqtga shularning gapi uchun farzandlarimizda bilim, tarixiy bilim kamayib ketyapti. Borlari esa albatta borib ko'ryapti. Shunday fikrdaman, yo noto'g'rimi, Xurshid? To'g'ri, aslida o'zi shunday-ku, aslida o'zi talabalar o'zi farzandlarimizni qiziqtira olishimiz kerak-da. Qiziqmas. Endi nima deydi? Ko'proq hozir mana shu madaniyat bolalarga mana ma'naviyatni shakllantirishda ommaviy madaniyatni kirib kelib, o'sha bilan chalg'itib ketishi bolalarni. Qo'limizdagi telefon chalg'itib qo'yadi. Chalg'itib qo'yadi. Ommaviy madaniyat juda ham o'sha aytaylik, bu hozir emas. Bu hattoki asrimizni o'sha 20-asrni 80-yillardan ham boshlandi bu ommaviy madaniyatni kirib kelinishi. 21-asrda o'zi uje boshqacha, bu juda ham boshqacha o'zgacha tusab ketdi albatta. Ommaviy madaniyat bu o'sha yoshlarimizni ongini buzilishiga aynan shu ko'proq ular ijtimoiy sahifalarda o'zlarini rasmlarini aytaylik birorta haykalni tegida tushib rasmlarini qo'yib ko'rsatishadi, ommalashib ketyapti. Ana shunga ular ko'proq urg'u berishyapti-da, lekin aynan u haykal o'zi kimning haykali, u nima, uning tarixi nimadan iborat? O'zi inson o'zi men shu Alisher Navoiyning haykalining tegida suratga tushdim. Bu insonning o'zi haqida 4 bayt
bir tor qator bir g'azal ne yodlab bera olmaydi. Ba'zan siz aytayotgan kichkinagina farzandlarimizni ko'rib, ulardagi bilim, salohiyat, tarixga munosabatni ko'rib havas qiladi, faxrlanasiz. Hali 5 yosh, 4 yoshli qizchalarimiz, farzandlarimiz Hazrat Navoiydan, Hazrat Boburdan g'azallar, ruboylar tinimsiz yodlab chiqib, mana ommaviy axborot vositalariga chiqayotganini ko'rib faxrlanasiz. Mana bu farzandlardan kelajak kutsa bo'ladi, natija kutsak bo'ladi, to'g'rimi yo'qmi? Hozir siz boyaga ommaviy madaniyatning girdobiga tushib, uni hozir aldamchi bir qiziqishlarga mahliyo bo'lib qolayotgan yoshlarimiz afsuski bugun bor shunday auditoriya shakllandi. Mana shu auditoriyadan yoshlarimizni asrash chiqarib olish masalasi ketyapti. Hattoki ota-onalar bordi hozir shunday. Shunday ota-onalardan tug'ilayotgan o'sha chiqib kelayotgan farzandlar nima qilishi mumkin? Ota-onalar shu bilan bandku o'zi aslida. Tariximizni agar biz bilmasak, o'rganmasak, bu o'zlikni anglamaymiz-ku. Milliy o'zlik haqida biz ko'p gapiryapmiz-ku. Agar milliy o'zligimizni biz terangroq, chuqurroq anglasak, bunaqa jaholat tushunchalari bo'lmaydi, to'g'rimi yo'qmi? Albatta. Shunchidan ma'rifat jaholatga qarshi ma'rifat degan g'oya ketyapti hozir. Shuning uchun ham ilm maktabdan boshlanishi kerak degan prezidentimizning g'oyalari ilgari surayapti. Bekorga emas, to'g'rimi? Albatta. Endi baribir qaytamizda bugun o'sha tarixni o'rgansak, o'z-o'zidan ichki turizm shakllanib ketaveradi, to'g'rimi? Albatta. Ommaviy madaniyat haqida gap bo'ldi. Ommaviy madaniyat yillar o'tgan sayin shunaqa ommaviy muammoga aylanib boryaptiki, endi bu muammoni muammo sifatida qabul qilish kerak va unga qarshi choralar ko'rish kerak. Sabab ommaviy madaniyat to'xtatib qolish iloji yo'q. Mana hozirgi Android telefonlar chiqib ketishi, ekranli telefonlarni, sensorli telefonlarni chiqib ketishi natijasida inson bir sutka davomida 12 soat faol holatda bo'ladigan bo'lsa, o'shani 40-50% telefon o'z anaqasiga, o'ziga olib qo'yotganligi ko'rsatilmoqda. Statistik ma'lumotlarga ko'ra yoshlarni vaqtini katta qismini telefonlar o'ziga jalb qilmoqda. Shunday ekan biz ichki turizmni rivojlantirish uchun ijtimoiy tarmoqlar bo'yicha bekorga aytmadim. Ijtimoiy tarmoqlarda turli xil roliklar va o'sha tarixiy madaniy meros obyektlarini 3D modellarini yaratgan holda qisqa roliklar orqali reklama tarzida qiziqish uyg'otish uchun ma'lumot berishimiz kerak. Virtual ijtimoiy tarmoqlar lentasi deya doimiy ravishda farzandlarimizning qo'lida telefon, Android telefonlar turganda doimiy aylanib turadigan shunday roliklar ko'payishi kerak. Xuddi shunaqa. Chunki bir narsani tez-tez ko'raversa, unga aqliga singadi. Singish boshlaydi. Lekin afsuski, bugun O'zbekiston tarixi telekanalida ba'zan jurnalistik faoliyatimiz nuqtai nazaridan so'rovlar o'tkazamiz joylarda. Yoshlarimizdan suratlarini ko'rsatamiz, ayrim tarixiy inshootlarni yoki buyuk ajdodlarimizni, shaxslarimizni suratlarini ko'rsatamiz. Bu kim, bu haqda bilasizmi? Bu obidani taniysizmi, ko'rgansizmi? Afsuski, unaqa xoniqarsiz javoblar olamiz. Mana shu darajani biz yuksakda ko'tarish haqida gap ketyapti. Marhamat, o'ylab ko'rgansizmi? Qanday qilsak? Bugun endi aytyapti, juda murakkab zamonda yashayapmiz. Oqni qoradan tanimaydigan, ajrata olmaydigan bir murakkab davrda yashayapmiz. Mana shu davrda siz, biz, jamoatchilik, hammamiz, davlatimiz istagan bir ma'rifatli jamiyatni, farzandlarimizni tarixiga befarq bo'lmagan farzandlarni, yoshlarni tarbiyalash uchun yana nimalar qilishimiz kerak deb o'ylaysiz? Masalan, juda ham dolzarb masalada hozir mana ko'rilayotgan, mana aytilayotgan gaplar, endi masalan o'sha farzandlar tarbiyasini, mana tarixni o'rganishga mas qiziqtirish uchun eng avvalo mana bog'chadan deyapmiz. Farzandlarimizga masalan o'sha bog'chadan ingliz tilini o'rgatish kerakmi? O'rganyapti. Mablag'im topib bera olyapmizda. Mana ota-onani masalan o'sha vaqti yetmaydi degan aniqa kelib chiqyapti. Bu ham noto'g'ri tushunish. Ha, vaqti yetyapti ota-onani. Masalan o'sha farzandini bir haftaga bir marta aytganingizda muzeyga olib borib kelsa, yoki yashash hududidagi tarixiy obyektga olib borsa bo'ladi. Masalan o'sha moddiy tomondan albatta yetadi-yu mablag'i. Bunga faqatgina ota-ona vaqt ajrata olmayapti, xolos. Ya'ni tarixni, masalan o'sha vatanni, masalan vatan ostonadan boshlanadi deyapti. Oiladan boshlanib, masalan o'sha bog'chada fikr bersa bo'ladi ota-onalar. Mana bog'chada bizni mana faqat ingliz tilini, mana amerikan taomlari emas, o'zbek taomlari, o'zbeklar qayerdan kelib chiqdi, urf-odatlarimiz. Oddiy hozir ko'chalarda ko'radigan bo'lsak, biz yoshligimizda o'ynaydigan urf-odatdagi o'yinlarni o'ynamaydi bolalar. Masalan, oq terakmi, ko'k terak degan o'yinlar bo'lardi. Ularni siz farzandingizga aytsangiz, nima ibtidoiy davrda qolgan bir tushuncha deb qaraydi, to'g'rimi? Albatta, shunaqa fikr bor-da. Sizning davringiz deydi. Sizni
Mana bu bizim mesela milli urf-odatlarimiz ekanligini o'sha oiladan o'rgatishimiz kerak-da farzandlarimizga. Buning uchun ota-ona tinmay mesela o'sha farzandga o'zini urf-odati, tarixini o'rgatishdi. U maktab ham keshlik qila, o'sha bog'chadan boshlash kerak. Mayli rasmlar chizdirsin. O'sha aytayapmiz tarixiy bino, obyekt, tarixiy shaxslarimizga bo'lgan munosabatni qiziqtirish kerak. Amir Temur mesela chet davlatlarda mesela Xitoyda mesela o'sha imperatorlarning multfilmlari yaratilgan hozirgi kunda. Ularni ko'ryapti, lekin nimaga bizni mesela o'sha milliy anaqalarimiz, qahramonlarimiz asosida mesela multfilmlar yaratilmayapti. Bularni mesela o'sha yoshlar ko'radi albatta, bolalar mesela o'sha tomosha qilishni boshlaydi. Endi mesela o'sha urf-odatlarimiz yoki mesela nima qilish kerak bugungi kunda? Albatta, eng avvalo farzandlarimizni tarbiyalash uchun mesela o'sha bog'chadan boshlab taklif berish kerak. Mesela o'sha ota-onalar kelishilgan holatda mesela o'sha tarixni o'rgatishda yoki mesela o'sha milliy urf-odatlarimiz mayli bizning davrimizda qolib ketgan bo'lsa ham o'sha o'yinlarni o'rgatsin bog'chada, o'ynasin ular. Keyin vatanga bo'lgan muhabbat boshlanadi-da, masalan solishtirsin bo'lmasa Xitoyda yoshlar mana bu o'yinda o'ynaydi. O'zbekistonda bizning milliy urf-odatimizda bunaqa o'yinlar degan fikrlar bo'lsa, balki qiziqish paydo bo'lar. Bizning o'zimizning milliy o'yinlarimiz degan fikrlar paydo bo'lishi mumkin. Marhamat, davlat fikrlaringiz. Zamonaviy o'yinlar deyapsiz, Lego deydi mana o'yini. O'sha Legolardan o'sha tarixiy inshootlarni qurish masalasi. Shularni yasashni o'rgatish. Oqsaroyda yoki mana Registonda. Raska, raskraska deymiz o'sha rus tilida. Bu yoqi nimalar? O'sha bizning nimalarimizga mos nimalar yo'q hozir mana. O'sha tarix obidalarimizni bo'yash yoki yana qiladi. Bularni o'sha ko'proq chiqarib, bog'chalarda o'sha bo'yatib, bog'da o'sha jarayonni bersa bunda shakllanadi u. Kelib ada deydi yoki oy deydi, buni shu raqamni qayerda joylashgan bu? Bizni olib boring yoki mana shu jarayonlarda tarbiyaviy ahamiyati mana shu yaqinda bu aytganimizdek singlimiz aytganda o'sha bog'cha yoshidan e'tiborni qaratishimiz kerak. Ravshan aka menga ko'p savollar beradi-da, shu mutaxassislar bilan savol javob qilayotganingizda, suhbat qilayotganingizda o'zlaridan ham so'rang. Ko'tarilayotgan mavzuga shaxsiy hayotida qay darajada e'tibor qaratilyapti? Farzandlaringiz bor, nabiralaringiz bor, hammamizda bor. Qanday o'zimiz o'rnak, ibrat bo'layapmizmi? Agar biz gapirsak, tomoshabinlar ko'rib turibdi, yaqinlarimiz ko'ryapti. Ha, bormi shunday desak bo'ladimi? Endi yolg'on bo'lmasin, men bir yilda bir marta bironta muzeyni yoki olti oyda bir marta bitta muzeyga albatta olib boraman bolalarimni. Mana o'sha Politexnika muzeyiga yaqinda G'alaba bog'i deymiz, G'alaba muzeyiga olib boraman. Shon-sharaf muzeyiga. Shon-sharaf muzeyiga. Ularni ko'rib, haligi boyagi nimalarni ko'rib so'raydi. Ko'rsatuvda ko'tarilayotgan mavzuning baribir ichki turizm, tashqi turizm, uning mamlakat rivojiga tutgan o'rni haqida gaplashamiz, tarixi haqida qisman gapirdik, to'xtaldik. Baribir istaymizmi yo'qmi, bulardan hammasidan ko'zlangan maqsad ichki turizm, to'g'ri? Turizm oqimi hajmi oshsa iqtisodiy samaradorlik bo'ladi, iqtisodiy yuksalish bo'ladi. Mamlakat byudjeti foizi oshadi. Lekin xalqi uchun ham, ma'naviyati, ma'rifati, yoshlarning bilimi uchun ham, tafakkuri uchun ham juda katta beqiyos foyda bo'ladi. To'g'rimi? Mana shu foydani oshirish uchun endi sizlardan so'rab qolaman, taklif va tavsiyalar. Biz tarixni o'zi nima uchun tariximizga nazar soladigan bo'lsak, o'zi tarixni bilsak, tarixni chuqur bilgan odamgina kelajakda xatolar qilishdan cho'chiydi, biladi. Xatolar, chunki tarix bizga kelajakda o'sha xatolarni takrorlamaslikka yordam beradi. Bugungi kunda davlatimiz, hukumatimiz tomonidan bekorga o'sha turizmni, aynan turizm sohasini ichki va tashqi turizmni rivojlantirish, uni keng infratuzilmasini rivojlantirishga, boyitishga qaratilgan siyosatimiz juda ham rivojlanib bormoqda. Bunga albatta mana shu bizda nafaqat mana bugungi biz bilamizki, Yevroosiyo yo'llarining qoq markazi chorahasida joylashgan biz. O'zbekiston. Endi hozir bu ham Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasida ham Yevropaga chiqa olamiz, ham o'sha aytaylik Amerikaga, boshqa davlatlarga, har bitta davlatlarga bemalol chiqa oladigan bizning tranzit yo'llari ochiq. Barcha o'sha transport logistika rivojlanib boryapti. Endi bundan tashqari aytamizki, bizni o'lkamiz tabiatga boy. Tabiati juda chiroyli. Har tomonlama to'rtta iqlimi, to'rtta fasl mujassam. To'rtta fasl mujassam. Ham yoz, bahor, qish, kuz.
ana shu oylarda bemalol sayyohlarimiz uchun ham, o'zimizni xalqimiz uchun ham mana shu tabiati chiroyli o'lkalarimiz, viloyatlarimiz, o'sha shunday joylarimiz borki, o'zini ob-havosi bilan, tabiati bilan juda ham o'ziga tortadi, rohim etadi. Mana shu joylarda o'sha har xil dam olish maskanlari juda ham ko'paydi. Bu yil shu oxirgi so'nggi 10 yillik ichida juda ham chiroyli dam olish maskanlari qurildi. Xalqimiz bundan minnatdor. Hattoki unchalik juda uzoqqa bormasak ham, o'sha shahar Toshkent shahrini chekkarog'ida ham shunday joylar qurilyaptiki, biz hayron qolyapmiz-da, o'sha sharsharalar, odam dam olish uchun o'sha etilik suvlar, o'sha ichimlik, har bir minerallarga boy bo'lgan ichimlik suvlarini. Endi buni asosan to'g'ri biz hozir ko'proq shuni biznesga ham taqaladi, ichki o'sha ichki turizm biznesini rivojlantiryapti, lekin o'sha ma'lum bir turli kasb vakillariga o'zlarining imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda ham dam olishga bemalol imkoniyatlar bor. Shu narsa agar bizda juda ham kuchli rivojlansa, men o'ylaymanki, ichki va tashqi turizmni, juda katta infratuzilmani ham, boshqa turizm sohalarini ham rivojlanishiga bemalol yo'l ochiladi. Bemalol. Buni faqat anglash kerak, faqatgina pul topish, mablag'ini orttirish, faqat birgina odamni boyit, o'zini mablag'ini oshirish emas, balki uni vatanparvarlik his tuyg'usidan o'sha turizmni rivojlantirishga ko'proq ahamiyat berish kerak-da. Uni vatanini o'sha o'zga o'lkalarga faxrlangan holda ko'rsatish kerak-da. Faqatgina mablag' ishlab, o'sha mablag' orttirish emas, balki faxrlangan holda o'zini urf-odatlari, an'analari, o'zini o'sha so'zanalari deymizmi, mashhur bir hunarmandchilik mahsulotlari bilan faxrlanib, chekka o'lkalardan biz sayyohlarni o'zimizga jalb qilishga harakat qilishimiz kerak. Buni vatanparvarlik tuyg'usi bilan amalga oshirishimiz kerak deb o'ylaymanda. Shundagina men o'ylayman, shu barqaror rivojlanadi, shu turizm sohasi bizda. Rahmat. Soyib aka, siz taklif fikrlaringiz, xulosalaringiz bugun ko'rsatuvimizda mana shuncha gaplarni gaplashdik, muhokama qildik, ha? Rahmat. Endi boya yuqorida ta'kid o'tganimizda 2021 yildan turizm sohasini rivojlantirish bo'yicha muhtaram prezidentimizning farmonlaridan bir necha farmonlardan keyin alohida vazirlik tuzildi va ushbu vazirlik qoshida madaniy meros agentligi ham shu vazirlik tarkibiga kelib qo'shildi. Va 2018 yil adashmasam 826 sonli Vazirlar Mahkamasining qarori bor va o'sha qarorda butun respublika bo'yicha madaniy meros obyektlarining ro'yxati shakllantirilgan. Endi ish bor joyda kamchilik bo'ladi. Albatta, Turizm vazirligi yaqinda tuzildi va 1 yil, 1 yarim yillik faoliyat davomida hali nima deydi, ish olib borilayotgan ishlar juda ham keng ko'lamli, lekin respublika hududida tarixiy obyektlar juda ham ko'pligi va ularga nisbatan bo'layotgan hozirgi kundagi e'tibordan kelib chiqqan kelib chiqadigan bo'lsa, agar shu holatda ketadigan bo'lsa, vazirlik ishlari juda ham to'g'ri yo'lda. Va endi shu holatda takliflarga keladigan bo'lsak, shunaqa takliflarni berishimiz mumkin. Birinchi navbatda hududlardagi hozirgi kunda bilamizki, oliy ta'lim muassasalari juda ham keng qiyosda nima deydi, ochilmoqda turli xil yo'nalishlar bo'yicha. O'sha oliy ta'lim muassasalarining hududlari hech bo'lmasa bitta, har bir hududda bitta oliy ta'lim muassasasida turizm yoki madaniy meros bilan shug'ullanadigan fakultet yoki qanaqadir bir fakultet bo'lmasa ham kichik bir kafedra yo'nalish sifatida o'qishlarni tashkil etish va o'sha yerda kadrlarni tayyorlash, bu birinchi taklif. Ikkinchi taklif, men o'zim shaxsan borib kuzatgan hududlarim bor, viloyatlar tizimida hududlarga borib keladigan asosan transport yo'llarini juda ham og'ir ahvoldaylik ba'zi bir hududlarda. Boradigan madaniy meros obyekti u yerda yotgan shaxs juda ham ulug' inson, islom olamida ham dunyodagi o'sha ilm fanga yoki islom diniga qo'shgan hissa juda ham ulkan bo'lishi mumkin, lekin o'sha hududga boradigan logistik transport yo'llarini holat yaxshi emas. Va ikkinchi asosiy sabab, ko'pchilik madaniy merosga taalluqli bo'lgan tarixiy shaxslar, sufilar, ishonlar, xo'jalar yoki sayyidlarga tegishli bo'lgan islom olamida juda ham mashhur bo'lgan shaxslarning qabrlarini ko'pchiligi qabristonlar atrofida joylashgan. Va o'sha qabriston atrofida joylashganligi uchun ba'zi bir hududlarda obyektni o'zi ta'mirlangan qabristonlarga e'tibor talab darajasida emas. Ba'zi bir hududlarda esa qabriston va o'sha obyekt o'zi zamonaviy holatda emas. Bu o'sha ichki va ziyorat turizmini rivojlanishini qaysir ma'noda ortga siljishiga sabab bo'ladi. Moddiy o'sha servis xizmatlari yaxshi holatda emasligi. Uchinchi taklif shundan iboratki, boya yuqorida aytib o'tdim, chetdan kelgan sayyoh, chet ellik sayyoh O'zbekistonga kelgandan keyin birinchi navbatda O'zbekistonga kelganini his qilish kerak. U kelgandan keyin kimni uchrashadi? Birinchi navbatda get degan bizda o'sha tarjimonlar tarjimonlarimiz bor. Ular asosiy
nima deydi, ishi tushadigan, asosiy iltimos qiladigan shaxslar tarjimonlar bo'ladi. Lekin mana o'zi shaxsiy kuzatishlarim shuni ko'rsatadiki, ularda bilim darajasi qaydirizdi. Ko'pchilik tarjimonlarimizda ikkita kamchilik bor. Endi menda xafa bo'lishmasin, balkim hozir yaxshilangandir, men 1-2 yillik o'zim kuzatishlarimni aytaman. Birinchi asosiy tarjimonlarimiz o'sha gidlarimizni asosiy muammosi chet eldan kelgan turist O'zbekistonga kelganini his qilishi uchun ular o'zbek milliy kiyimlarida o'sha turistlarni olib chiqib o'zbek milliy kiyimlarida ularni kerakli yo'nalishlar marshrutlarini marshrutlari bor har birta turistik firmalarni tur operatorlar o'sha marshrutlari bo'yicha olib borayotganda o'zbek milliy kiyimlarida yurishmaydi ko'pchilik ko'pchilik o'sha o'g'il bolalarni ham o'sha o'zimizning milliy kiyimlarimiz bor to'g'rimi qiz bolalarimiz adras atlaslarimiz bor va boshqa kiyimlarda yurishmaydi ular g'arb kiyimida yurishadi va o'sha turistlarga birinchi beradigan signalimiz O'zbekiston haqida hech qanaqa signal bera olmaymiz. Birinchi taassurotimiz yo'q. Ikkinchi asosiy muammosi tarjimonlarimizni ularda tarixiy bilimni yetarli emasligi. Ba'zi bir joyda shunaqa holatlar bo'lgan. Kelgan mehmon, sayyoh tarjimon gidimizdan ko'ra ko'proq ma'lumotga ega. Tarixiy obyektimizda holati, o'sha yerda yotgan shaxs yoki o'sha me'moriy obidani qachon qurilgan, kim qurgan, kimga atab qurgan va nima sababdan bu bino shunday hashamatli holatda qurilganligi haqida ma'lumotlarni gidlarimizdan, tarjimonlarimizdan ko'ra kelgan mehmonlarni ko'proq bilishi. Shuning uchun uchinchi asosiy taklif shu bo'ladiki, gidlarimizni tayyorlashda ham mana shu ikkita faktorga muhim e'tibor qaratish. Birinchi ularni sayyohni olib chiqqanda O'zbekiston haqida birinchi ma'lumot ko'z orqali ma'lumot berayotganimizda milliy liboslarda bo'lishligi va ikkinchi asosiy masala gid va tarjimonlik bilan shug'ullanayotgan fuqarolarimiz, aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz faqat tilni bilish bilan emas, o'sha til bilan parallel ravishda o'sha o'zi ishlayotgan yo'nalishlar bo'yicha xizmat qiladigan tarixiy obyekt bo'lami yoki tarixiy shaxs bo'lami, o'shalarni tarixini ham mukammal darajada o'rganishlari kerak bo'ladi. Bu albatta keladigan sayyohlarimizni O'zbekiston haqida, O'zbekistondagi servis xizmati, O'zbekistondagi mehmon do'stlik shu bilan birgalikda ularga ko'rsatilayotgan hurmatni bir belgisi sifatida qaraladi. Rahmat. Domla, sizning fikrlaringiz, marhamat. Mana ko'pgina o'sha regionlarimizda hunarmandlik maktablari ko'pi yaxshi ishlamaydi masalan. Bularni rivojlantirish kerak. Bularni o'sha maktab bilan bog'lagan holda ularga tanishtirish va ularni shunga jalb qilish. Mumkin masalan o'sha ularni qiziqtira bilish va bunga yoshlarni ko'proq jalb qilsa, mana shu mening taklifim boya aytganingizdek vatanparvarlik tuyg'usi, millat tuyg'usi, o'sha do'ppi nima uchun buni tushuntirib borilsa, o'sha to'n nima uchun kiyiladi buni aniq tushuntirib borilsa, o'sha maktablarda buni shuning jarayonida kamchiliklarimiz ham bor deb o'ylayman menimcha. Rahmat. Rahmat sizning fikrlaringiz. Mana madaniy meroslarimiz, o'sha turizmni rivojlantirish to'g'risida gapirib o'tdik. Demak, birinchi o'rinda o'sha madaniy obyektlarimizni hammasida iloji boricha mana muzeylar tashkil qilish kerakda. Chunki mana turist kelyapti, biz masalan Buxoro deymiz, Xorazm deymiz, Samarqand deymiz, hududlarimizda faqat milliy kiyimlarni sotish bilan shug'ullanib qolmayapti. Savdogarlar ko'payib ketganda. Mablag'ni o'ylaydi. Mablag'ni o'ylayapti, masalan, kelgan masalan o'sha turistga shu tovarni sotsadagi o'sha pul olsa, u masalan o'sha sotish uchun ham u fransuz tilini o'rganyapti, ispan tilini, ingliz tilini o'rganyapti-da u sotish kerak. Aytgandek, keyinchalik masalan o'sha pul topish orqasida mana sohib aytgandek masalan o'sha gidlarimiz tarixni yaxshi bilmaydi, lekin tarix haqida shunday fikrlar beradi, mana o'zim ham guvohi bo'lganman. Demak, tarixni bilmaydi. Faqat u qiziqib o'rganib, masalan, sayyohlarga ma'lumot berib yuboryapti. Aytganda, masalan, o'sha turizm sohasida masalan o'sha birinchi qilinadigan ish bizlar gidlarimizni yaxshilab o'sha tarixni o'rganish shart. Balki shunday anaqalar o'quv kurslari tashkil etish kerakdir O'zbekistonda. Balki tarix bilan birgalikda hamda muzeylar bo'ladigan bo'lsa, demak, muzeyga qo'yilgan har bir tanaqa uchun muzey xodimi ham masalan, faqat boshqa xorijiy tillarda emas, balki o'shani tarixini mukammal darajada biladigan masalan, o'sha xodimlar tayyorlashimiz kerak deb bilaman. Tushunarli, rahmat. Sizning fikringiz? Mening fikrim o'sha Xalq ta'limi vazirligiga maktablarda shunaqa narsa joriy qilish kerakki, farzandlarimiz qaysidir kunida mana o'sha qaysidir kunlari muzeylar bepul xizmat ko'rsatadi-ku, umumiy qilib bolalarni jamoa qilib olib borish. Shuni muntazam qilib borsa, farzandlarimiz ko'proq ilmga ega bo'ladi. Yana bitta yutuqlardan bittasi turizmda O'zbekistonda hozirgi kunda IT sohasini rivojlanganligi. O'sha IT sohasini rivojlanganligidan ko'proq ana bu yilgi statistikamizda O'zbekistonga Yaponiyadan ko'p turistlar kelibdi. Turist ayollar.
Nima uchun sababi desa, 3D rasmlarga qarab o'sha ipakchilikni qanday jarayonlari, u qanaqa tayyorlanadi, adreslar qanaqa tayyorlanadi, qaysi hududlarda. Shu rasmimda ko'rgansiz 3D, u har birta bosqichi etapma-etap rasmda ko'rsatilgan. Shu jihatdan ko'p xalqaro turistlar qiziqib qolishgani, bu ham yutuq deb hisoblanadi. Mana shu sohalarda ham yana ham rivojlantirish kerak deb o'ylayman. Rahmat. Bugungi ko'rsatuvimizdan xulosa shuki, bugun bu sohada ishlar qilinyapti. Me'yoriy tizim shakllanyapti. Prezidentimiz tomonidan qarorlar, farmonlar chiqyapti. Yuksalish bor. Ammo hali oldimizda turgan vazifalar ham yo'q emas. Buni har birimiz o'zimizdan kelib chiqib, bu masalaga chuqurroq yondassak, e'tiborli bo'lsak, tariximizga munosabat shunda yana ham o'zgaradi. Umuman tarixga bo'lgan munosabat bizning o'zligimizni, milliy vatanparvarlik tushunchalarimizni, milliy madaniy meroslarimizni aytayapmiz, mana ko'rsatuvimiz avvalda gapirdik. Milliy madaniyatimizga bo'lgan munosabat yana ham yuksaladi deb hisoblaymiz. Sizlarga bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etganligingiz va bildirgan fikr mulohazalaringiz uchun katta rahmat. Kelgusidagi ilmiy pedagog faoliyatlaringizda kattadan katta muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Qadrli teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Dasturlarimizni kuzatib boring, tariximizga aslo befarq bo'lmang. Xayr, omon bo'ling.